بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين amma assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh imomga orqadagi iqtido qiluvchilarning masalasi agar imom ozon aytilgandan so'ng vaqt bo'lgach e, muazzin takbir aytganda allohu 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 akbar allahu akbar allahu akbar h akbar. ashhadu alla ilaha illalloh ashhadu alla ilaha illalloh ashhadu anna muhammadar rasululloh ashhadu anna muhammadar rasululloh hayya ala solah hayya ala solah deb birinchi hayya ala solahni aytishlik bilan imom ham orqadagi iqtido qiluvchilar ham o'rninlaridan turadilar va ana o'sha turayotgan mahallarini o'zida niyat qildim bomdod namozining ikki rakat farzini o'z vaqtida ado qilmoqlikni yuzlandim bilan muqaddas kabatullohning bir tarafiga degan so'zlarni hayollarni o'tkazib ya'ni niyatni qilib turadi ana o'sha niyat bilan turadi hayya ala solahsolahni aytgandan keyin hayya hayya alal falah hayyal hqd qomati solah solah deganda ya'ni qodi qomati solah deb muazzin takbir et, aytayotganda qodi qomat keyin imom allohu akbar deb niyatida de, ya'ni e, namozga shuruq qiladi bizlarda bu e, kitoblarimizda shunday keltiriladi o'sha qodiqomati solatdan keyin namozga shuru qilinadi bizlarda unaqa emas imom orqaga qarab e, hamma saflarni to'g'irlayaptimikan yo'qmikan deb qarab turadi bu ham bir odob mas o'zi aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni saflarini borib qo'llari bilan o'zlari to'g'ilab yaqinlashtirib undan keyin namozga o'tganlar bu haqida hadis bor ammo bu islomni avvalida bo'lgan keyinchalik islom e, keng o'rganilgach odamlar hamma e, narsalarni yaxshilab bilib olganlaridan keyin bu hol to'xtagan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam işte o'sha keyin namozga shuruq 'qilganlar va orqadagi sahobalar ham ya'ni tdo qilishgan qodio q allohu akbar deb namozga kirishdimi muazzin allohu akbar allohu akbar la ilaha illalloh deb qo'yaveradi de, oxirida mana shu holatda demak namozlarini şey ertaroq o'sha qodidan keyin namozga kirishib allohu akbar degandagi imomning takbirini allohu akbarning risiga orqadagi muhtadiylar allohu akbarning asi birinchi allohning birinchi asini ulaydi imomning allohu akbar degandagi de raga de ga oxiridagi e, rga ixtido qilguvchilar allohning asini ulaydi bu degani de, darhol o'sha imomga ixtido qiladilar endi allohu allohu akbar Allahu akbar la ilaha illalloh degandan keyin bizna hozircha hozirgi paytda urf bo'lib qolgan agar shundoq holatda bo'lsa ham demak imomning allohu akbar degandagi risiga orqadagilar allohning asini ulab takbirda demak shuruq qiladi lekin imomdan oldin quloq ya'ni qoqmasligi kerak takbirga qo'l ko'tarib imomdan oldin namozga shuruq qilmaslik kerak chunki imomdan oldin qilingani bu imomga iqtdo qilingani bo'lmay qoladi ana o'shani ko'pchilik ahamiyat qilmaydi imomdan oldin qo'l ko'tarib qo'llarni hali imom bog'lamasdan turib bog'lab bo'lgan bo'ladi mana shu narsani esdan chiqarmaslik kerak ho'p shunda imom allohu akbar deydidadeb davomini o'qib ketaveradi ammo orqada iqtdo qilguvchilar o'sha vala ilaha g'oyrukda to'xtaydi orqada iqtido qilayotgan ergashgan odam auzuni bismillohni aytmaydi demak imomning o'zi ya'ni chunki u qur'on o'qiydi fotiha surasini o'qiydi zam zamsurani o'qiydi ana shu fotiha surasini zam surasini o'qigan imom azu bismillohni aytadimi orqadagilar qiroat qilmaganligi uchun azu bismillohni aytmaydi imom adu billahi sanodan keyin auzu billahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim degandan keyin fotiha surasini o'qiydi fotiha <chat> surasini o'qiyotganda orqadagilar ya'ni iqtido qilguvchilar jim turadi hech narsa o'qimaydi imomga somiy bo'ladi u ho maxfiy namoz bo'lsin ho jahriy misol uchun bomdod shom xufton jahriy ovoz chiqarib o'qiladiku peshin asr ovoz chiqarilmaydi maxfiy o'qiladi o'sha maxfiyda ham ovoz chiqarib o'qiladiganda ham bizning hanafiy mazhabimizda demak orqadagilar fotiha surasini yoki zam surani o'qimaydi io qilganlar vala ilaha g'oyrukning o'zida to'xtaydi jim turadi buyog'ini davom ettirmaydi so'ngra imom zam surani o'qigandan keyin allohu akbar deb rukuga ketadi orqadagilar ham ulardan keyin ya'ni imomdan keyin allohu akbar deb engashadilar robbiyal azim deb imom uch marta aytadi orqadagilar xohlasin besh marta aytsin ulgursa xohlasin yetti marta aytsin o'zini ixtiyori xohlasin uch marta ana subhana robbial avzm deb uch marta aytgandan keyin imom samiallohu liman hamida deb turadi lekin orqadagilar samiallohu liman aytmaydi faqat robbana lakal hamd deb qo'yadi o'rinlaridan turganlaridan keyin imom esa robbana lakal hamdni aytmaydi agar yolg'iz o'quvchi o'zi misol uchun sunnatni yoki naflni yo uyda biror bir namozni o'quvchi kishi bo'lsa yoki ayollar bo'lsa o'zi yolg'iz o'qigan u liman hamidahni ham aytadi robbana lakal hamdni ham o'zi aytadi yolg'iz o'quvchi lekin imomga ixtdo qilgan odam samiyalloh liman hamidahni aytmaydi faqat robban ham lakal hamdni im, aytadi imom esa faqat liman hamidahni aytadi robbana lakal hamdni aytmaydi ana o'sha holatda demak rukudan o'rinlaridan turdi undan keyin allohu akbar deb sajdaga ketiladi orqadagi muhtadiylar ya'ni iqtido qilguvchilar ham allohu akbarni takbirni aytadi qolgan hammasini misol uchun o'tirishlikda turishlikda hammasini takbirlarini imom ham aytadi orqasidan muhtadiy ham ergashib allohu akbar deydi oxiridagi o'sha ikkinchi rakatlardagi fotiha surasi va zam suralarini ham imom o'qigan paytda muqtadiy ho maxfiy namoz ha jahliy namoz ovozini chiqarmaydi o'qimaydi ya'ni lablarini qimirlatib pichirlatmaydi ham ko'nglida eshitib turib ko'nglida qaytarsa bo'laveradi orqadagilar lekin rukudagi subhana robbil mutaiyig robbana lakal hamd deyishligi va sajdaga ketganda allohu akbar deyishlari va sajdada subhana robbiyal ala deyishlari hammasini imom ham aytadi muqtadiy iqtido qilguvchi ham aytadi oxirida o'tirib tashahhudni o'qiganda imom ham qolganlar ham tashahhudni ya'ni attahiyyotni o'qiydi keyin salovat allohim asoli ala allohim barik ala ularni ham o'qiydi keyin allohim mag'ifirli duosini o'qiydida so'ngra ikki tomonga asalamu ya'ni ikki tomonga birinchi o'ng tomonga qaraydi qaragandan keyin balandroq ovozda imom assalomu alaykum va rahmatulloh deydi chap tomonga qarab bo'lgandan keyin to'liq chap tomonga qaragandan keyin yuzining yanoqlari orqadagilarg ko'ringan darajada sekinroq assalomu alaykum va rahmatulloh deydi o'ng tomonga balandroq ovozda chap tomonda pastroq ovozda imom salom beradi qolgan orqadagi itdo qiluvchilar ham salom beradi ana salom bergandan keyin imom tag'firullohtg'fh astag'firulloh deydida so'ngra o'rindan turib sunnatga turiladi agar sunnat namozi bo'lmasa unda tasbeh undan keyin oyatal kursiy undan keyin duo undan keyin qur'on tiloati bilan yakunlaydi shu qur'on tiloat qilinayotganda hamma orqadagilar somiy bo'lib jim turishlari kerak chiqib ketib qolmasliklari afzal qur'onni eshitganlari afzal mana shu tartibda demak iqtido qilguvchilar va imomga o'tuvchilarning tartibi mana shu holatda bo'ladi endi agar imom erkak kishi bo'lib orqada ahli ayollari iqtido qiladigan bo'lsa imom orqadagi ayollarning ixtirosini qabul qilishligini niyat qilib qo'yadi ana o'sha niyat qilib qo'yishlik bizni hanafiy mashabimizda shart qilingan undan keyin shu imom namozni o'qiyveradi orqadagi muhtadiy ham ado qiladi hech qanaqangi tovush chiqarmaydi ayollar e, hali aytgan tartibimizda ayollar ham xuddi shunday ergashadi ixdo qilishda alloh subhanahu va taolo barchalarimizning ibodatlarimizni mukammal bo'lishligini va o'zining dargohida qabul bo'ladigan ibodatlardan bo'lishligini nasib etsin